Har bahorda shu bo'lar takror. 1-mart uyg'onish faslining ilk kunida ezgulikning hamisha uyg'oqligiga ishora beruvchi yana bir mazmun bor. Bugun atoqli va ardoqli ijodkor Zulfiya tavallud topgan kun. Uning muhabbat va sadoqatga to'la ijodi va hayot yo'li minglab izdoshlari uchun ibrat bo'lib kelmoqda. Sana munosabat bilan joylarda taniqli adib va olimlar, san'atkorlar ishtirokida uchrashuvlar, adabiy kechalar tashkil etildi. Zulfiya xonimning 106 yilligiga bag'ishlangan mazkur tantanalar shoira xotirasiga ko'rsatilgan yuksak ehtiromning yana bir namunasidir. Ma'naviyat ma'rifat ulashgan tadbirlar, vafo kuychisi haqidagi mulohazalar davomi navbatdagi lavhalarimizda. Bahor yomg'irlaridan chechaklar ko'kka bo'y cho'zgan, yashil kengliklarda ko'klam sepili yoygan pallada har yili biz Zulfiya xonim tavalludini nishonlaymiz. Uning ijodida buyuk muhabbat bor. Shu bilan birga har bir satrda yurak taftini his qilasiz. Unda har bir odam o'ziga tanish tuyg'uni topadi. Shuning uchun ham xalqimiz o'z Zulfiyasini yaxshi ko'radi. Bahor va she'riyat bu nafaqat adabiyot bayrami, balki ko'ngillar bayramidir. Poytaxtimizdagi adiblar xiyoboni, u yerga o'rnatilgan Zulfiya xonim haykali atrofi bugun xalqachonidan ham gavjum bo'ldi. Taniqli ijod namoyandalari, san'at ahli, yoshlar va keng jamoatchilik vakillari shoirning ijodi uning bugungi hayotimiz uchun ahamiyatini yana bir bor tilga oldilar. Bahorni har yili juda alohida intiqlik bilan kutganlar. Chunki bahor ayam uchun bu yangi kun, yangi she'r bo'lgan. Bahor sog'inchi ayamning juda ko'p she'rlarida aks etgan. Zulfiya zabardast shoira. U ayriliq va hijron, hayot tashvishlaridan baxt torini yasab, hayot qo'shig'ini kuylagan. Bu xalqimizga, ayniqsa o'sib kelayotgan avlodlarga shukronalik, sabr, vafo, odamiylikni o'rgatadi. Shuning uchun ham bu hayotiy g'oya Zulfiya nomidagi davlat mukofotiga sazovor bo'layotgan qizlarimiz timsolida yashab kelmoqda. Kunlar sovuq bo'lishiga qaramasdan, aynan bugun 1-mart kuni havolari ham ochilib, quyoshlar ham charaqlab ketdi. Bizni ham ko'ksimizga taqilgan Zulfiya nomidagi davlat mukofoti bizga ham ishonch, ham mas'uliyat beradi. Zulfiyaning mehr bilan yozilgan satrlari qit'alar osha aks sado berdi. U Javohirlar Nehruv nomidagi xalqaro sovrin, tinchlik va do'stlikni taronim etuvchi asarlari hamda taraqqiyparvar Osiyo va Afrika yozuvchilari harakatidagi faol ishtiroki uchun xalqaro Nilufar mukofotiga sazovor bo'lgan. Shoirning she'rlari rus, ingliz, nemis, hind, bulgar, xitoy, arab, fors va boshqa ko'plab xorijiy tillarga tarjima qilingan. Men Zulfiya xonimni mana shu mushoira dostonini ingliz tiliga tarjima qilganman, boshqa asarlari qatori. The evening has come with wondrous view. Extend wings of a beautiful land. Now vivid mushoira begins for you. Come, come nearer, my friend. O'z o'rinda shoira dunyoga mashhur yozuvchilarning asarlarini o'zbek tiliga o'girgan. Zulfiya ijodiga bag'ishlangan tadbir bu kun nihoyasiga yetdi, lekin uning shukuhi respublikamiz bo'ylab ta'lim muassasalari, mahallalar, xiyobonlarda, mushoiralarda davom etmoqda. Bu kun Zulfiya haykali poyi gullarga to'ldi, uning ijodi kabi rang-barang gullarga. Zulfiya merosi nafaqat o'zbek adabiyoti, balki jahon adabiyoti uchun ham muhim ahamiyatga ega. Zulfiyacha qizlarining so'nggi yillarda mukofot sovrindorlarining soni 2 barobarga oshirildi. Bu nimani anglatadi? Ya'ni ijodkor yoshlar yangi buloq kabi ko'z ochmoqda. Aynan mana shu quvonchli voqea Zulfiya xonim yozganidek derazamiz oldida bir tup o'rik oppoq bo'lib gullagan paytda amalga oshiriladi. Ya'ni o'sha satrlarda yozganidek bu voqea har bahorda shu bo'lar takror. Jizzax shahridagi markaziy xiyobonga ijodkori shoirlar, adiblar jam bo'lishdi. Aslida ham elimizning suyukli farzandi Zulfiya xonim nomi bahor bilan hamohang, mehr va sadoqatga yo'g'rilgan desak xato bo'lmaydi. Zulfiya xonim tavalludining 106 yilligiga bag'ishlangan mazkur tantanada ezgulik, go'zallik, vafo haqida so'z bordi. Bugun O'zbekistonda endigina tili chiqib, tafakkuri yuksalayotgan qizchalarning eng oliy maqsadlari ko'ksida Zulfiya nomidagi davlat mukofoti yaraqlab turishini bugun O'zbekistonda deyarli har bir qizlari orzu qilishadi. Men mana shu Zulfiya xonimni eng avvalo Hamid Olimjon bilan bir taqdirdosh bo'lib yashab o'tgan hayoti tillardan tillarga ko'chib kelyapti. Tadbir ishtirokchilari Hamid Olimjon va Zulfiya xonimning yorqin xotirasiga ehtirom sifatida haykallari poyini gullar bilan bezatishdi. Bugungi yosh avlod vakillarining shoira ijodidan ilhomlanib, uning hayot maktabidan ibrat olib, kamolat sari intilishi, Zulfiya xonim izdoshlari sifatida uning yorqin siymosini saqlab kelayotganligi ham alohida e'tiborga, ehtiromga loyiq.
Zulfiya xonim ijodini o'rganar ekanmiz. Ijodini boshqa tillarga o'sha institutimiz miqyosidagi tillar doirasi tarjima qilish bilan mashg'ulmiz. Mana shunday zaki shoirlarimiz jahon ayvonida o'zbek xalqining o'z o'rnini topishida alohida ahamiyat kasb etadi. Zulfiya xonim juda serqirra ijod qilganlar, sermazmun umr ko'rganlar. Umrlari juda ham ibratli. O'zbek xalqining har bir qizi Zulfiyaning ijodidan bahramand bo'lib, hayotda o'z yo'lini topishga tilakdoshman. Hamid Olimjon va Zulfiya xonim umr va ijod yo'llarini bir-biri bilan bog'lagan, hamon avlodlarga sadoqatda ibrat bo'luvchi bu ikki buyuk simoning ismlari hamisha yonma-yon aytiladi. Adabiyotga oshufta, mehr, vafo, samimiyat, muhabbat tuyg'ulariga qalbi makon bo'lgan, qo'liga endigina qalam olib qog'oz qoralagan izdoshlarini ko'rganda ko'ngli osmon bo'lgan, ijodi benihoya go'zal xalqning asl farzandlari yurak yuragimizdan o'rin egallagan. Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Millatlararo munosabatlar va xorijiy mamlakatlar bilan do'stlik aloqalari qo'mitasida ham O'zbekiston xalq shoiri Zulfiya Isroilova tavalludining 106 yilligiga bag'ishlangan Baxtim shul O'zbekning Zulfiyasiman mavzusidagi adabiy badiiy kecha bo'lib o'tdi. Tadbirning aynan bahor fasli boshida o'tayotgani ham bejiz emas. Zero Zulfiya bilan bahor ham nafas. Uning ijodida bahor va muhabbat motivi yuksak darajada ifodalanganini ko'ramiz. Anjuman davomida shoiraning o'zbek va umumjahon adabiyotiga qo'shgan katta hissasi xususida fikrlar bildirildi. Zulfiya xonim o'zbek millatiningina emas, balki mana shu qardosh millatlarning ham faxri, iftixori bo'lib hisoblanadi. Zulfiya xonim o'zining hayoti misolida ham, ijodi misolida ham butun umr xalqlar do'stligini kuylagan, hamma xalqlarni do'st bo'lishini, hamma millatlarni o'zaro ahillikda, totuvlikda yashashini orzu qilgan va she'rlarida ilgari surilgan asosiy g'oyalardan biri ham mana shu bo'lgan. Ayniqsa hind xalqi vakillari bilan, rus, ukrain, belarus va hokazo millatlar ijodkorlari bilan doimo do'stona aloqalarni saqlagan, davom ettirgan, mustahkamlashga harakat qilgan. Mushoira kechasida tadbir ishtirokchilari Zulfiyaning yorqin hayoti va ijod haqida fikr yuritishdi. Tadbir yakunida Respublika musiqa va san'at kolleji talabalari tomonidan Zulfiya ijodiga bag'ishlangan teatrlashtirilgan sahna ko'rinishlari namoyish etilib, yosh havaskorlar ijrosida Zulfiya Isroilova sherlariga bastalangan musiqa va qo'shiqlardan yangradi.